Asalchon, qarang, qara, yangi ko'ylak oldim, Barbilarga o'xshayman. Manga qara. Ey, yurt ko'rgan. A? Mana bu mayka sanikimi? Spaniyimni divanning tagidan topdim. Qachon kelding uyimga? Vahima qilmay tur, eslab ol, aytaman hozir. Так. 15 oktyabr kuni san Feruza Normatovani dugonangni to'yiga bording. Man o'zim boshqa dugonalarim bilan kalyan chaqishga bordik. Undan keyin erim bilan kun dacha bilan tug'ilgan 15-da borgan ekanman. San Voy, бля, ering aytgancha borsang-de, voy, yag'ir, irkit xotinsan. Qara, 15 oktyabrda, hozir 25 oktyabr, 25 oktyabrgacha shuncha payt, qara, divaningni tagini bir tozalab artmagansan, voy, yag'ir, shunaqa yag'ir xotinsan. Uyatsiz. Ering ketib qolaveradi. Nima Voy, tavba. aytaman? Hozir san uyingdan chiqmay turib eringni endirib kelaman, tushundingmi? Baribir kelayotgansan u, qara. Ani divanning oldida tumba turibdi-yu, baribir bilaman, uni ham artmagansan tagini. Orqasini qara, maykani shortiga bor. Olib kel, qimmat. Dame un.